Yurgan inson hamisha u dunyoyu bu dunyo yuzi yorug' bo'ladi. Chunki yer bizniki emasda, shuning uchun yer yuzini yoritdingizmi, mehnatingiz halol siz, aka. Tan joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Siz bunaqa xavfli yo'lda o'zingizni joningizni xatarga qo'yib mehnat qilyapsiz, xalqimiz rozi sizdan. Haydovchilarimizdan iltimos qilib qolardik. Avtoyo'lda mana shu xodimlarimiz yo'lda sizlar uchun yo'llaringni ravon qilish maqsadida, mana bunday katta futlarni tungi vaqtda yorug' ko'rinish maqsadida sizlar uchun tozalab, yo'llarni shipirib, obodonlashtirayotgan xodimlarimizni yo'l chetida ko'rganingizda sizlardan ham iltimos, ham talab qilib qo'ygan bo'lardik. Avtotransport vositangizni, mashinangizni sekinlashtirib, sekin o'ng tomonga olib, xavfsizlik nuqtai nazaridan chekkaroq o'tib ketinglar. Iltimos sizlardan ham talab. Aziz boshlaring omon bo'lsin, yo'llaring doimo ravon bo'lsin. Aka, yaxshi ishlab oling. Sog' bo'ling.